Qiz bolani mehrini qarangki, 99-yili madrasani bitirib, bir masjidga imom bo'lib, velosipedda ko'chalarni kesib o'tardim. Bir ko'chada bir aka aravachada, nogiron, majruh bir aka o'tirardilar. Aravachani tagiga tosh yoki g'isht qilib qo'yishib, bir 3 yasharlik qizchaga aravachani dastagini ushatib qo'yishib, "Aravachani ushlab tur, agar ushlamasang, aravacha yurib ketsa, dadangni moshina bosib yuboradi", desa, haligi qizcha qo'yib yubormasdan ushlab turardida. 10-15tacha o'g'il, qiz bolachalar o'yin o'ynashyapsa, qarab qarab turardiyu, lekin o'yinga borib qo'shilmasdi. Har safar o'tayotib, aka bilan so'rashib, bir shirinlik qizchaga berib, boshini silab o'tardim. Bir kun o'tayotsam, aka vafot etibdilarda. Vafot etibdiyu, haligi qizchani yupatadigan odamni o'zi yo'qda. Shunaqayam yig'layapti, ichidan chiqib yig'layapti, ko'zidan shunaqa yosh oqib yig'layapti, katta odam yig'lagandaqa yig'layapti, 3 yashar bolacha. Yaxshi amma xolalar: "Voy, dadang mehmonga ketyapti, yig'lasang, mehmondan kelmay qo'yadi. Dadang mehmonga ketyapti, tuzalgani ketyapti. Agar yig'lasang, dadang tuzalmay keladi. Yig'lama, qizim". "Xo'p", dedida. Yig'lamayapti, lekin ko'zi bo'ysunmayapti, shunaqa yosh oqyapti. Kattalari yig'lasa ham, u yig'lamayapti. Nimaga? Dadam kelmay qo'yadilar, haligi dadam kelmay qo'yadilar, dadam tuzalmay keladilar, kelib qoladilar. Yig'lamasdan ko'zidan yosh oqizib turibdida. Yuvilib, kafanlanib, janoza o'qigani olib chiqilsa ham, oldidan olib o'tsa ham, yig'lamayaptida, chunki dadam kelmay qo'ymasinlar. Bir 3-4 kundan keyin fotihalar tugab, yana o'sha ko'chadan o'tayapsam, haligi qizcha har safar turadigan joyida turibdida, xuddi birov keladigani, uni kutib turgan odamga o'xshab, u tarafga qarab, bu tarafga qarab turibdida. O'tayotib rahmim kelib tushib, haligi bolacha qizchani boshini silab, "Ha, qizim", desam, "Dadam o'lganlari yo'q a", deyapti. Qarang, "Dadam o'lganlari yo'q a". "Nimaga bunaqa deyapsiz?" desam, "O'rtoqlarim 'Dadang o'ldi, san yetim bo'lding, endi sani dadang yo'q' deyishyapti. Agar dadam o'lgan bo'lsalar, uyda aravachani olib ketishardi. Aravacha turibdi, dadam keladilar deb kutib turibman-da", dedi. Bir yoshi kattaroq xola chiqib, "Buni gapiga e'tibor bermang, bu yoshlik qilyapti, tushuntirolmayapmiz. Aravacha ehtiyoj bo'lib, birorta odam kelib qolsa, beramiz desak, 'Yo'q, dadam keladilar, dadamniki bu' deb ushlattirmayapti ham. Ko'chaga qo'ni qo'shninikiga o'ynagani chiqib kelsa, berib yuboraylik desak ham, qo'ni qo'shniniki ham chiqmasdan, dadam keladilar deb kutib turibdi-da", deydi. "Endi sabr qilasizlar, endi yosh bola ekanda", deb zo'rg'a o'zimni bosib, boshini silab yo'lga yurib yubordimu, bir 3 yil deganda yana o'sha ko'chada hali qizchani ko'rib qoldimki, bolachalar bilan o'ynayaptiyu, birinchi sinfga bor edi, xom bo'lib qolgan. Haligi qizcha endi to'xtatdida, "Qortog'a, bir narsa so'rasam maylimi?" "Ha, so'rang". "Dadamni o'lganlarini bildim", dedi. "Ayam bilan", dedi, "qabristonga borib, ayam aytyaptilar, 'Dadangni qabri shu', deyaptilar. Dadamga salom beryapmiz, dadamga ovoz qilyapmiz-u, dadamni ovozini eshitmayapmiz, dadamni o'zini ko'rmayapmizda. Qani dadam bo'lganda edi, o'rtog'imni dadasi ko'tardi, siz ham mani ko'taring demas edim. O'rtog'imni dadasi o'yinchoq olib berdi, siz ham menga o'yinchoq olib bering demas edim. Dada, o'rtog'imni dadasi qand beribdi, dada, siz ham menga qand olib bering deb dadamga yig'lab injiqlik qilmas edim. Bildim dadam o'lganlarini", dedi. Gapiring, chunki gapiryaptida, tanamda chumali yurganga o'xshab jivir jivir qilyapti. "Nima so'rayman dedingiz?" desam, bir nimadan to'xtadida, "Inson vafot etsa, qabrga qo'yish qayerdan chiqqan?" dedi. "Nimaga bunaqa deyapsiz?" desam, "Agar inson vafot etsa, qabrga qo'yish bo'lmaganda, biz dadamni uyni ichiga olib kirib qo'yar edik. Sog'inganimda kirib, yuzlaridan o'pib o'pib chiqar edim. O'rtoqlarim 'Dadang o'lgan' desa, mana dadam deb uyga olib kirib, dadamni ko'rsatib chiqardim", dedi. Endi qanaqa qilib tushuntirasizda, ko'zimdan yosh kelib, "Bo'pti, bo'pti", deb yo'lga yurib yubordimda. Bu nimadan gapiryapti desa, bu mehrdan gapiryapti. Qarang, bu mehrdan gapiryapti. Bu qiz bolani.